Andasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Kimlerdir nam verip küsatmağı var Köksünge tık kadap izletmağı var Sen kim edin diye buzletmağı var Hayatta hiç kimge künin kalmasın Yaxşılar Doim g'alaba qozonadi. Bobur. Umid, yaxshimisan? Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Nima qilib yursan bu yerda? Ayo, ishlarim bor edi. Yaxshi. Laziz yaxshimi? Yaxshi bo'lsa kerak. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Biron gap bo'ldim. Yo'q, hammasi yaxshi. Ishlarim ko'payib ketganiga o'zim bilan ovora bo'lib qoldim. Tushunarli. Umid, o'zi sen bilan ko'rishmoqchi bo'lib turardim. Nimaga? Menga qara. Laz bilan nima qilasan o'ynashib? Bilasan-ku uni fe'lini. Men hech qanaqangi u bilan o'ynashayotganim yo'q. O'zi asabimga tegyapti. Nasibasiga yarasha javobini oldi. Nima bo'lsa ham bilasan. Yoshlikdan birga o'sganmiz. Uni bu yo'ldan chiqarib olishimiz kerak. Kecha kelgan Sardor hayotini faqat buzish bilan ovora. Hatto ota-onasini ham eshitmayapti. Bobur, to'g'risi. Endi menga umuman qiziqmas. Qanaqa kunlarni boshimga solganini o'zing yaxshi bilasan. Shunaqa bo'lsa ham o'rtog'im deb bunga indamadi. Senga ham maslahatim undan uzoqroq yur. Gaplashamiz bo'lmasa. Salomat bo'l. Sog' bo'l. Kecha Sudiyona bilan ozgina urushib ketdim. Shuning uchun kayfiyating yo'qmidi? O'zim ham aytdim, oringlarda nimadir bo'ldi deb. Nima menga aytmading? Aytkim kelmadi. Nima bo'ldi o'zi? Pulimni so'ragandim. Qochib ketayotganim yo'q-ku deb har xil gaplar qildi. Keyin men ham jahlim chiqib ketdi. O'zing ham ahmoqsan-da, nima unga pul berasan? A bilasan qoldab ketishini. Mazam yo'q degani uchun rahmim kelgandi. Voy, soppa-so yuribdi-yu, u faqat bor puliga kiyim oladi. Endi so'rasa bermagin. Mayli, gap puldamas. Nima bo'lsa ham, bir kunlik odamlamasmiz-ku. Bitta kursda o'qisak, arzimagan pul-ku. Hamayli. Xudoning o'zi insof bersin. Qaralaysiz-a, haligi kitobning nomi nima edi? Menimcha, mana shu qatorda bo'lish kerak. Sabina bilan Layzani ham ovasi bo'lardi. Shart emas. O'zimiz yaxshimiz. Qara, anu bolami? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar qizlar? Oybek kerakmi-da? Bugun o'qishga kelmadi. Bilaman. Menga Sabina degan qiz kerak edi. Ha, Sabinami? Sabina sizga nimaga kerak? Shunchaki ishim bor edi.
Agar ilojingiz bo'lsa chaqirib bera olasizmi? Sabina bugun o'qishga kelmadi. Bilasizmi, u har doim bir keladi, bir kelmaydi, boshqa qilib yuraveradi. Agar shaxsiy masala bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, mazguni tavsiya qilmayman. Har doim uni begona mashinalar olib kelib tashiydi, olib ketadi. Qiz bolaga yarashadimi shunaqa narsa, o'zingiz ayting. Men umuman sizni bunga ravo ko'rmayman. Sen masalan bugun ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Ana, ko'rdingizmi? Ko'rmagan. Xullas, bir keladi, bir kelmaydi. Ko'chada ishlari bordir. Nechta odamni oilasini ham buzib tashlagan. Xullas, uzoqro yurishingiz maslahat beraman undan. Mayli, sog' bo'ling. Ketdik virus. Har doim uni begona mashinalar olib kelib tashiydi, olib ketadi. Mazguni tavsiya qilmayman. Xullas, uzoqro yurishingiz maslahat beraman undan. Menga qara. Ha? Sabina haqida nima unaqa deding? Sabinaga bu ham kam. Tushunmadim. Keyin tushunasan. Nimadir bo'ldimi? Yo'q. Endi bo'ladi. O'char. Kimsizlar? Mana qayerga olib keldinglar? Kimsizlar deyapman? Bahrom. Bahromjon. Bahrom aka. Ha? Abdoxjon. Shu idish bilan basharingga tushirardim-u, lekin bu idish sandan qimmat turadi. O'zingcha meni o'ldirmoqchi bo'lding-da, ya? Yo'q. Nimaga men sizni o'ldirar ekanman? Men o'sha kuni bora olmay qoldim men. Kasal bo'lib qoldim men. Menga qaray. Bu cho'pchagini anujiyaningga yetasan. Cho'pchak emas bu. Menda rostdan ham maxfiy ma'lumot bor edi. To'xta. Ko'z yoshingni artib qo'y. Voy. Endi gapiraver. Qani o'sha ma'lumot? Bor. Uyda Davron uyda qolib ketdi. Uyi Davron oldinroq olib qo'ygan. Bahromjon aka, menga rahm qiling. Mani bolam bor. O'zi shunda ham qiynalib ketdim. Xotinim ham mazasi yo'q. Qizim ham mazasi yo'q. Bahromjon, iltimos. Xullas, gapimni yaxshilab eshit. Mani atrofimda ham, odamlarim atrofida ham o'ralashma. Hop. Keyingi safar o'lasan. Alisher boy, ko'karmagan joyiga urdingmi? Yo'q. Ha? Usmon boshladi birinchi bo'lib. Usmonni uringlar. Usmon? Ha? Usmon urdimi? Usmon urdi. Voy! Mana sanga. Voy! Voy. Mana sanga. Qolmaydi menda. Kep qoldimi o'zi? Hozir keladi. Telefon qilib ko'r. Hozir gaplashdim-ku, Aziz. Yana qil. Ha.
Kimlerge hem hayransın. Tayyor pulni olib ketmaydi-ya. Alo. Alo. Labi aka. Kelib qoldingizmi? Ha, ha, hozir, hozir boryapman. Biz aytilgan joydamiz. Xo'p. Bo'pti, bo'pti. Bo'la qoling. Tez yetib boraman. Xo'p bo'ladi. Bizning ham zarur ishlarimiz bor. Tushundim, xo'p. Xo'p. Lazas. 15 daqiqada kelar ekan. Yo'lda ekan. Yaxshi. Bor boy bo'lcha. Davron, Sharof, yaxshimisan? Rahmat, o'tir. Ishlaring yaxshimi? Rahmat. O'zing tuzumisan? Rahmat. Qalay? Ochilish tez orada bo'lib qoladimi? Ha, xudo xohlasa. Mani mo'ljalim bo'yicha shu oy oxirlariga, keng oy boshlariga to'g'ri kelyapti. Unday yaxshi. Ungacha yangi mollarimiz ham kelib qolar ekanda. Shunaqa. Shunga mo'ljal qildim men ham. Davron. Bir iltimosim bor edi. Gapir. Kecha doktorga ko'ringandim. Sog'lig'imda ozgina muammo bor ekan. Qanaqa muammo? Tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Oddiy shamollash bor ekan. Doktor 3-4 kun davolaning dedi. Ruxsat bersang, uyda yotib davolanib kelmoqchi edim. Mayli, ruxsat beraman, lekin sen yaxshi kasalxonaga yot. Yo'q. Unaqa xavotirli joy yo'q. Uyda davolansam ham bo'ladi. Sen xotiromi? Bu oddiy shamollash. 3-4 kunda yaxshi bo'laman. Yana ishlarimni yo'lga qo'yib olaman. Mayli. Sog'lik birinchi o'rinda. Sog'lig'ingga qara. 3-4 kun bir pasda o'tib ketadi. Agar biror yordam kerak bo'lsa ayt. Yo'q. Hech qanaqa yordam kerak emas. 3-4 kun dam olib kelsam yaxshi bo'lardi. Mayli. Faqat Tohirga ham aytib qo'yib ketayotganingni. Ha, chiqishda aytib ketaman. Davron, senga rahmat. Gaplashamiz bo'lmasa. Mayli. Bo'pti. Ehtiyot bo'l. Sharof. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi Zufar aka? Yaxshi. Sizni ham ko'radigan kun bor ekan-ku. Ha, endi ishlar bilan bo'lib. Yaxshi. Ishlaringiz yaxshimi? Abu, ishlaringizni ham yo'lga qo'yib olgandirsiz? Sekin-sekin, harakatdamiz. Biz bor ekanmiz, ishlaringiz har doim zo'r bo'ladi aka, xotir olmang. Mana aka, tayyorlab qo'ydik. 30 ta. Bu bir haftada qaytararsiz-a? Mani bilasiz-u. Har doim vaqtida qaytarganman. Ishondim aka. Ko'rishamiz. Ko'rishamiz. Lazas. Hal qildingmi? Bo'ldi. Ketdik, bugun ko'p ishladik. Bugun bormaylik. Yur. Endi Bobur yo'qotganingda buni paydo bo'ldimi?
Hammasi yur yur. Ashrof, Tohir yaxshimisan? Davronga qarashib tur. Men davolanmasam bo'lmaydi. Hop, hop. Bo'pti. Men sen ketishingni xohlamayapman. O'shaning uchun chaqirdim. Ketma, nima qilasan ketib? Shirin bo'ldi qilgan. Yarim soatdan buyon bitta gapni qaytarib o'tiribsan. Ketma, dugonajon. Shirin, qaytaman dedim-ku. Uf, ketma, iltimos sendan. Senga Madina aytdimi bularni hammasini? Ha, Madina aytdi. G'alati bo'lib ketdi. Xavotirma, xo'p, kelaman. Sen sog'inib qolamiz. Men qaytaman. Madina hamma gapiga ham xafa bo'laverma. U seni o'ylab gapiradi. Ketishing shartmi, dugonajon? Sansiz nima qilamiz? Buncha qop ketding? Ishim bor edi. Qornim ochib ketdi. Menga qarasharon. Sen nimaga buni vaqmoq chaqirding? Uf, nima qildim? Ketishini xohlamayapman. Bo'ldi. Yo'lda ketadigan odam shunaqa qiladimi? Qo'y, Madina, urushma. Ketishimni xohlamayapti. Shuning uchun chaqirgan. Bu bekorga mana azobimga tegmaydi-da. Bilmadim, seni nima qilib odam qilaman, Shirin. Alo, kızım yaxşı mısın? Assalamu alaikum dadajon, yaxşı mısınız? Rahmat, xudoga şükür. Oqishlarin yaxşı mı? Yaxşı, xudoga şükür, rahmat. Sog'ligin qalay? Yaxşı, hammasi joyida. O'zingiz yaxşı mısınız? Yaxşı, rahmat. O'zingizni ko'p urindirib qo'ymayapsizmi? Ha, yo'q, kızım. Rahmat, rahmat. Xo'p, kızım, xo'p. Dadajon, sovuqda hadeb ko'chaga chiqavermang. Bo'lmasa kasal bo'lib qolasiz. Xo'p, xo'p. Ona qizim, mendan xavotir olmagin. Sen o'zingni ehtiyot qilgin. Ko'chaga chiqqaningda issiq kiyinib olgin. Doim qorning to'q yursin. Xo'p, bo'ladi dadajon, siz xavotir olmang. Menda hammasi yaxshi. Agar biron narsa kerak bo'lsa, hech tortinmasdan aytgin qizim. Xo'p dadajon, hammasi joyida. Kerak bo'lsa aytaman. O kızımdan. Mayli. Yaxshi bo'lsang bo'ldi. Yaxshilikda ko'rishaylik. Telefon qilib turgina. Xo'p dadajon, kech bo'lib qoldi. Siz ham dam oling. Mayli kızım. Mayli. Xo'p. Davron, gapim bor edi. Olmoqchimisan? Yo'q, shart emas. Tinchlikmi? Nima gap? Sharof kuzatdim. Dorixonaga kirib ketdi.
Rostan ham mazasi yo'q shekilli. Aniq dorixonaga kirdimmi? Ha, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Mayli, baribir kuzat. Xo'p bo'ladi. Salam, yaxshimisan? Iya, Usmon, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Ha, rahmat. Bahrom aka kelmadilar? Yo'q, hali. Tinchlikmi? Ha, o'zlarida ishim bor edi. Nimadir bo'ldimi? Ne kayfiyating yo'q? Ya. Kelursizlar, gaplashamiz. Mayli. Bo'pti, men ichkarida bo'lib turaman. Xo'p, xo'p. Laziza. Hmm? Qayerga? Do'konga chiqib kelayotgandim. Ha, mayli, men ham sen bilan birga borib kelaman. Mayli, yur. Laziza. Senga bitta gap aytaman. Faqat noto'g'ri tushunma. Nima gap? Anu, Sabina bor-ku? Sen o'shandan uzoqroq yurishing kerak. O'sha kuni bir-ikki marta begona bolalar bilan ko'rgandim uni. Kecha bo'lsa bitta begona qora mashina uni o'qishga olib kelib tashadi. Yana bilasanmi? O'qishdagi qizlardan ham eshitdim. Sabina bir ikkita oilalarni ham buzib yurgan ekan. Sabinani unaqa odati yo'q-u? Nima? Men senga yolg'on gapirarmidim? Seni yaxshi bo'lgin deyapman. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Sen unga ko'p ishonma. U juda ham pismiq qiz. Ertaga seni ham yo'ldan urmasin deyman-da. Lekin men Sabinani unaqa qiz deb o'ylamayman. Shunaqa o'ylamagan odamlaringdan chiqadi-da o'zi. Bilasan. Kecha sen yo'lginda o'qishda hamma qizdan oldida meni sharmandami chiqardi? Yo'g'i. Hamma qizlar oldida og'zidan chiqqan gaplarni eshitsang hayron qolarding. Ishonaver. Yo'g'i. Hmm? Ishonaver. Uni hamma odam bilgani uchun hech kim u bilan yurmaydi-da, u sen bilan yuribdi. Chunki sen uni yaxshi bilmaysan. Laziza, men seni dugonangman, menga ishon. Undan uzoqroq yurgin, xo'p? Yaxshi qizmas u. Tushundingmi? Tushunarli. Yur, ketdik. Yur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bahrom aka, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Sizni Usmon kutib turibdi. Usmon? Nima gapi bor ekan? Bilmadim. Zarur gapi bor ekan. Chaqirchi. Xo'p. Bahrom aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Yaxshimisan? Ha, rahmat. O'z yaxshimisiz? Sizlar gaplashib olaveringlar. Men ketdim. Ha? Nima gaping bor edi? Dorniki. Uyimizga borib, uyimizni olib qo'ydi. E? Yangilik-ku. Tabriklayman. Nega unaqa bo'ldi? Uyni hamma hujjatlari qalbaki ekan. Dorini ekan bilib qopdilar. O'zi shunaqa bo'lishi aniq edi. Janama kinga bu ham kam. Menda nima ishing bor? Shu ko'chada qolib ketdik. Azgina yordam qilib tursangiz. Mashinamni sotib, keyin qaytarib beraman. Qop ketmaydi. Ma. Sana amakinga yordam qilmayman. Key. Senga ham ishonmayman. Yo. Men nima qildim sizga? Sizni eng sodiq ishchilaringizdan bo'lsam. Bo'pti. Bolishingni qilaver, men o'ylab ko'raman. Rahmat Bahrom aka. Yaxshiligingizga qaytaring. Nora. Labi opa keling. O'tiravering. Bizota qilmadimmi? Yo'q, endi narsalarimni joylayotgandim. Sizdan bitta iltimosim bor edi. Labi eshitaman. Faqat bu haqida hech kim bilmasin. Oramizda qolsin, maylimi? Mayli. Nima gap o'zi? Shu kunlarda Akmal akamni birinchi oilasinikiga borib kelmoqchiman. Birga borib kelish iloji bo'lsa. Bilmadim-u, lekin nima qilasiz, Nigora bu yerga borib. Yuragi siqilgani qoladi. Borib kelmasam bo'lmaydi. Davron bilan o'yin biladigan bo'lsa, ruxsat berishmaydi. Lekin bir o'zim borgim kelmayapti. Nigora bu men jon deb boraman. Lekin Davron akamning ruxsatlarisiz qanaqa qilib chiqib ketaman? Men uchun iltimos. Mayli. Lekin yaxshilab o'ylab ko'rdingizmi? O'ylab ko'rdim. Borib kiramiz. Xo'p, mayli. Rahmat. Jamshid aka, tuzumisiz? Kayfiyatingiz yo'q. Nimadir muammo bormi? Yo'q. Hammasi joyida. Oila tinchmi asosiysi? Tinch. Muhammad odam bir insonga o'rganib qolsa, uni esdan chiqarish qiyin bo'lar ekan. To'g'ri, orada shuncha payt vaqt o'tib ketdi. O'ylamayman deysan, harakat qilasan. Lekin ma'lum bir qanaqadir o'xshamas ekan. Vaqt ekan, singlisini aytyapsizmi? Xullasda. Lekin o'shanda tog'amni bitta gaplar uchun hammasini to'xtatganman. Aka, bo'ldi. Kayfiyatingizni ko'taring. Peshaniga yozilgani bo'ladi. Nasib qilsa, hammasi bo'ladi. Aka uylanish kerak. Ketdik, tushlik qilib kelamiz. Tushlikka chiqayotgandim. Ayo, o'zing boring. Ey, yuring ey aka. Bitta o'zim bormayman-ku, yuring.
Lazzet tinchlikmi? Nega o'zgarib qolding? Yo'q, hammasi joyida. Yoki mendan biror gap o'tdimi? Agar biror ayb ish qilgan bo'lsam ayt. Yo'q, hammasi joyida, hech narsa bo'lgani yo'q. Hammasi joyida bo'lsa yaxshi. Agar biror nima bo'lgan bo'lsa, ochiq aytaver. Xo'p. Ha, sen hozir yotoqxonaga kirasanmi? Yo'q. Ozgina ko'chada aylanmoqchi edim. Sal turib kiraman. Sen kirur. Xo'p, bo'pti. Unda yotoqxonada ko'rishamiz. Xo'p. Bahrom aka. Bu Yusufxon o'ziga o'zi qildi degandingiz. Sir bo'lmasa nima qilmoqchi edingiz? Bilsang agar. Insonning eng nozik nuqtasi bu uni yaqinlari. Agar biz Qodirxonga qarshi ish qilsak, Yusufxondan foydalanamiz. Tushundim. Lekin ana u G'ayratboy deganlarini o'g'li juda yengil hayotga o'rgangan ekan-a? Sen nima deb o'ylagandingiz? Shuncha boylik, shuncha pul, shunaqa sharoitda ichida katta bo'lgan bola yana qanaqa bo'ladi? Otasiga o'xshagan bo'ladi. Lekin ko'p odamlardan eshitganman. Shunaqa farzandini erkalatib o'radi, keyin o'zi qiynalib qoladi. Bu hayotning qonuni. Hamma ekkanini o'radi. Ot izini toy bosadi. Shuni esingdan chiqarma. Nimadir yegis kelsa, uyalmasdan bemalol aytavering. Siz xijolat bo'lmang. Men hamma narsani olib keberaman, xo'p? Ovqat tayyorlab beraman.
İyi. Lazize. Qalaysan? Yaxshi, o'zing qalaysan? Yaxshi keldingmi? Rahmat. Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Sabina bilan Feruzani kutayotgandim. Ha. Nimaga? Kutubxonaga yangi kitoblar kelgan ekan. Shuni ko'rgani bormoqchi edik. Sallani hayoting juda ham zerkarlidi. Kitob, dars, o'qish. Shundoq ham yaxshi yashasa bo'ladi-yu. Qo'y senchi. O'qish kerak-ku. Menga qara. Sani orqangda institutda ozmuncha bola yuradimi? San aqllisan, bilimlisan. Bilasanmi, havas sarzigulik qilsan. Men san o'rningda bo'lganimda o'zim bilardim. San bu so'laga e'tibor ham bermaysan. Nuqul otam, otam deganingda. Sug'diyona, men o'qishim kerak. Otamning orzusi bu. Onam vafot etgandan keyin otam hayotdan umidini uzib qo'yganlar. Hozir ham umidlari mendan. Men otam uchun hamma narsaga tayyorman. Shuning uchun ko'proq o'qishim kerak. Bilasam, baribir sanlarning hayoting zerkarli. Bu hayotda yaxshi yashash kerak. O'zi senga gapirgani foydasi yo'q. Bo'pti, men shoshib turibman. Yaxshi qol. Xayr. Mayli, yaxshi bor. Feruza, men hozir Usmonni chaqirib qo'ydim. Seni kasalxonaga olib keladi. Oy dadasi, hech kerak emas. Yana kasalxonaga boramanmi? Hasoppa sog'san degandingiz-ku. Soppa sog'san? Lekin dorilar ta'sir qildimi, qilmadimi shuni bilmoqchiman. Keyin men ham boraman. Ish topdim. Hozir o'shani borib gaplashib kelishim kerak. Usmon, ana keldim. Shuncha ovoragarchi. Kelishini qara. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi? Ha, Feruza, sen mashinada o'tirib tur. Xo'p bo'ladi. Oldiga o'tir. Xo'p, xo'p dedingiz. Ey, menga qara. Tinchlik, mama aka. Keneyini kasalxonaga olib kelasan. Obbo, shu kasalxonaga olib borar ekanmiz-da. O'sha yerda yashab qo'ya qolsinlar. Ey, necha inasi bor? Bir haftada bir marta borib turish kerak. Puling bormi? Yo'q. Qattan bo'ladi. Ey, o'zi senda qachon pul bo'lgan? Na. Doktorga berasan. Xo'p. Eslab qol, 3-chi xona. Xo'p bo'ladi. Olib borgin lekin. Rahmat. Qaytishda ovqat ham olib beraman. Yo'q, ovqat olib berma. Ovqat uyda tayyorlab qo'yibdi. Xo'p, bo'pti, olib borgin lekin. Olib boraman. Bo'pti. Xo'p. Ey, ehtiyot bo'lgin. Xo'p. Sekin hayda. Tuzalib ketasan, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisan? Bormisan? Ha, yuribmiz. Ishlar bilan bo'lib mashg'ulotlarga ham ulgurmayapti. Mana sekin boshlab oldim. Ha, yaxshi, yaxshi. Endi nimaga harakat endi? Yaqinda Dubayda musobaqa bo'ladi deb eshitdim. O'shanga sekin mashg'ulotlarni boshlab turaverdim. Qatnashsam zo'r bo'lardi lekin. Ha, yaxshi, omadingni bersin.
Fakat bir muammo bor. Dadam ruxsat bermay turibdilar. O'shanga ruxsat so'rash kerak. Ha. Bo'pti, sen mashg'ulotlaring qilib turaver, tog'am bilan o'zim gaplashaman. Xo'p, rahmat Jamshid aka. Bo'pti. Hala izle, nima gap? Senga bitta gap etmasam bo'lmaydi. Ha, etdim-u senga o'tgan kuni nima bo'ldi deb. Sug'diyona san haqingda har xil bo'lar bo'lmas gaplar tarqatib yuribdi. Bilmadim nimaga unaqa qilyapti. Obbo, o'zi bu qiz nima holida? Nimaga bunaqa u qiz? Sabina, men u qiz gaplariga ishonmayman. Chunki men uni qanaqaligini yaxshi bilaman. Faqat undan ehtiyot bo'lgin deb ogohlantirib qo'yayapman xolos. Uni gapiga ishonmasang, nega unda o'tgan kuni so'rasam indamading? Senga etaymi yo'qmi deb rosa o'yladim. Oxiri etmasam bo'lmas ekan. Kim do'st, kim dushmanligini bilib olganing yaxshi. Tushmaysizmi? Kelgandan keyin. Yo'q, tushmayman. Kirmayman shu kasalxonaga. A, shuncha benzin xarajat qilib keldik shu yerga. Amakim bilsa jahllari chiqadi. Amakinga o'zim tushuntirib qo'yaman. Amakim tushunmaydi lekin-a. Usmon. Amakinga aytgin. Keneyim kasalxonaga kirib chiqdilar. Hammasi yaxshi ekan deb qo'yasan, xo'pmi? A, siz sotib qo'ymaysizmi? Yo'q. O'zingiz tushungan kenaymisiz-da? Ha, voy, o'zing tushungan jiyansan. O'tir ket. Xo'p. Pulyonga qoldi. Nima qildiman hayotimga? Qanaqa uyda turishingni, qanaqa sharoitda yashashingni hammasini bildim. G'ayrat, g'ayrat. Men bilan bekor o'ynashyapti. O'qishda kontraktimni muddati o'tib ketibdi. Shuni to'lashim kerak ekan. Mandasin qollasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz meni sabr bilan erishgan baxtimsiz. Kelta kesakka qanot bersa, o'zini ajdarhoman deb o'ylarkan. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib ko'rsatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib ko'rsatmog'i bor. Ko'ksinga ikkinchi bu yoqqa qadamingni bosma. Senga ering to'g'rimi? Muzlatmog'i bor. Opam yordam bera olmaydi. Bizrayman ket. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. O'zing bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham vaqt kulib boqsagar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'skinam ba'zilar shunday pasta. Otangga aytib qo'y. Men bilan o'ynashmasin.
yoqal. Bu yo'lingdan qayt. Omadingni düşman tortib olmasin. Bu yo'lda yetqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.